Dünya Uyghur Qurultayıning raisi Dolqin Aysa apandi boshchiligidagi hay'at Yaponiyadagi ziyoratini oxirlashtirdi. Bu ziyorat oxirida Yaponiya yerlik parlamentining mas'uli Mariyama apandi Yaponiya Kengash palatasida Uyg'urlarni qo'llaydigan qarorning ma'qullanishi uchun tirishadiganligini bildirgan. Erkin Osiyo radiosining xabar qilishicha, orasida yig'ilish lagerlari shohidlarmi bor bo'lgan hay'at dushanba kuni Osaka shahrida yerlik parlament a'zolari uyushtirgan guvohlik berish faoliyatiga qatnashgan. Seshanba kuni bo'lsa, Yaponiya davlatlik parlamentida o'tkazilgan yig'inda Dolqin Aysa apandi so'z qilgan. U Uyg'ur qirg'inchiligini tonishtirish bilan birga Yaponiyani amaliy harakatga o'tishga chaqirgan. Xitoy Komünist hokimiyatining atalmış yo'qimning oldini olish bahonasi bilan 66 kundan buyon yo'lga qo'ygan 0 Covid siyosati doirasida Sharq Turkistonda xohlagancha karantin qilish qilmishlari keskin davomlashmoqda. Uyg'ur xalqining ocharchilik qirg'inchiligiga duch kelgan sin ko'rinishlari ijtimoiy taratqularda g'azab paydo qildi. Ochiq manbalardan ilingan bu sillarning ba'zilari Xitoy hokimiyatining siyosatining Uyg'urlarni o'ldirishni maqsad qilganligining dalili deb qaraldi. 10 ayning 3-kuni tarqatilgan 1 minut 36 sekundlik senda bir ananing yig'ilgan ovozi oshkorlandi. U Turpanning ma'lum rayonining 7-mahallasida o'ltirishliq 22 yoshli o'g'lining karantinda o'ldirilganligini oshkorladi. Alma şirketi yaqinqi mezgillarda Xitoydan chekinishni tezlatgan bo'lib, Hindistonda ishlab chiqarilgan olma yanpullarining eksporti shiddat bilan oshgan. Xabar qilinishicha, Hindistonda ishlangan olma yanpullarining eksport qiymati o'tgan 6 oy ichida 1 milliard dollardan oshib ketgan bo'lib, bu Amerikaning elektronlik uskuna magnatining ishlab chiqarish liniyasini Xitoydan tadrijiy yo'tkashtirishchanligining ko'rinarli natijasi ekan. Fransiya Xalqaro radiosining xabarda bildirishicha, Xitoy Tashqi ishlar ministerligining bayonotchisi Germaniya parlament vakillari o'mikining Tayvan ziyoratiga norozilik bildirib, Tayvan Xitoy ziminining ayrilmas bir qismi degan so'zlarini takrorlagan. Germaniya vakillari o'mikining boshlig'i Belis buningga raddiya berib, Xitoyning mubolag'a qilingan tariqada inkos qaytarganligini bildirgan. Yegilishicha, Germaniya parlamentidagi 6 partiyaning parlament a'zolaridan tashkillangan 6 kishilik Germaniya vakillari o'miki 2 oktyabr atdiganda Tayvanga yetib berib, qizg'in kutib olingan va 5 kunlik ziyoratini boshlagan. Ular bu jarayonda Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen va shundaqla muavin prezident, tashqi ishlar ministrlari qatorliq oliy amaldorlar bilan ko'rishgan. Egilishicha, Xitoy, Qirg'iziston va O'zbekiston o'rtasidagi 20 yillik suhbatdan keyin Xitoy Sharq Turkiston, Qirg'iziston va O'zbekistondan o'tib Yevropaga tutishadigan temir yo'l plani rasmiy boshlangan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur temir yo'l kelishimi oldin qayda O'zbekistonning Samarqandda o'tkazilgan Shanxay hamkorlik tashkiloti boshliqlar yig'inida hosil qilingan. Bu turga taxminan 4 milliard 500 million dollar mablag' selingan. Bu yangi yo'l qurilishi tamomlansa, Sharq Turkistondan Yevropa qurg'uluqiga o'tish uchun Rossiya va Qozog'istonga tayinishning o'rnini bosalaydi ekan. Lekin O'rta Osiyodagi bir qism davlatlarning fuqarolari bu turga yanada gumon bilan qaramoqda ekan.